3 yoshli mandarinlarimiz, mana bo'yi 1 metr oshiq. Dekorativniy tuvakka o'tkazilgan. Qizil tuvakka. Ko'rishlar mumkin. Tanasiga e'tibor beringlar, mana yo'g'on tanasi. Hop, apelsinni ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Mana hozir apelsinimiz, mana apelsin. Topdik. Hozir ikkitasi yiqilib qolibdi dumalab. Bir-birini ustiga mana. Qayerdan bilsa bo'ladi, mana apelsin. Balkina qo'shimcha gitarasi bo'ladi mana. Mana shu apelsin.